Ассалому алайкум, меҳмон азиза, дӯстони гиромӣ. Боз дигар рӯз нек, рӯз хурсандӣ ба ҳар яки шумоян муборак бошад. Мугим агар малол набошад, албатта, ҳамаи мо якҷоя аз ҷомо хеста бо қарсакҳои бардом арӯс домодро пешвоз мегирем. Тӯйҳо, меҳмон азиза, дӯстони гиромӣ, ба ҳар яки шумоян муборак бошад. Мугим еще раз добрый вечер, добрый вечер, уважаемые гости, дамы и господа. Изначально попросим всех наших гостей встать со своих же мест и бурными овациями и аплодисментами встречайте новоиспеченную супружескую пару. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xonimlar, janoblar hamda bugungi to'yni sevinib, mushtoq kutgan to'y sohiblari. Barchangizga kamoli ehtirom ila xush kelibsiz deyishga ijozat bergaysiz. Aziz mehmonlar, demak, barchamiz birgalikda hayajonli qarsaklaringiz va o'sha mashhur musiqa sadolari ostida yoshlarning tashrifini qarshi olsak. E'tiboringiz markazida Bekzod hamda Shahina. To'ylar barchamizga muborak.